Assalomu alaykum hammaga. Hugo Ramos do'koniga kelganmiz. Bu do'konda asosan erkaklarning futbolkalari, спортивка lari, shortiklari, hattoki erkaklarning ichki kiyimlari ham sotiladi. Bu do'kondagi tovarlar ancha sifatli, o'zimiz olib, yetkazib berib turyapmiz hozirgi paytda. Xuddi shu Hugo firmasiga tegishli futbolkamiz hozirgi paytda aksiya narxida 5 dollar qilib qo'yishibdi. Buni materiallari ham juda zo'r. Hozirgi paytda kiyadigan materiallardan, yumshoqqina. Hop, bunisini ham ko'rishingiz mumkin. Bunisi ham xuddi shunaqa, narigini qorasidan. Bu do'kon asosan оптом sotadi, dona sotmaydi. Оптом chilar uchun juda zo'r do'kon. Bu do'konda hozirgi paytda ko'p narsa olsa bo'ladi. Masalan, mana yaqinda maktab formalari tez sotiladi. Shulardan olib turib, o'zimiz savdogar olib sotish mumkin. Kimga shu do'kondan tovarlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqing. Inshaalloh 12 viloyatga ham yetkazib beramiz.